Bugungi o'tadigan xatimiz application letter. Ya'ni ariza xati, application bironta ishga ariza topshirish uchun, xat yozish uchun nomi application letter deyiladi. Demak, bu formal letter bo'ladi, ya'ni rasmiy xat. Rasmiy xatlarimizning nimasi, savoli mana shu holatda bo'ladi. You saw a job advertisement in a newspaper for a sales and advertising position. Ya'ni sen deb aytyapti, bitta qanaqadir gazetada ish reklamasini ko'rib qolding. Ish reklamasi sales sotuvga va reklama bo'yicha edi deb aytyapti. Write a letter to the company. O'sha kompaniyaga xat yoz. Applying for the job. O'sha ishga ariza yozib deb aytyapti, xat yoz. In your letter, xatingda say where you saw the job advertisement. Ya'ni o'sha ish reklamasini qayerda ko'rganing haqida yoz. Explain why you are interested in the position. Nima qilib ber, tushuntirib ber, nima uchun sen o'sha ish o'rniga qiziqib qolding. Position bu yerda ish o'rni. Interested in qiziqib qolding degan ma'noda. Describe your relevant experience and skills. Demak, tasvirlab ber, o'zingni tajribang va mahorating haqida tasvirlab ber deb aytyapti. Demak, kirish qismini formal letter bo'lgani uchun dear sir or madam bilan boshlaymiz. Ya'ni biz buni aniq bitta ism familiya bermaymiz. Formal letterlarda xuddi shunday qadrli janob va xonim deb boshlaymiz. Va bundan keyin albatta virgul qo'yamizda, bitta probel bosamiz. Ya'ni probel degani bitta joy qoldiramiz. Xuddi varog'imizda ham xuddi shunday bo'lishi kerak, to'ldirayotganimizda. Ya'ni biz ish o'rni uchun ariza topshirishimiz kerak va ish o'rni o'sha sotuv va reklama ish o'rni haqida. Ya'ni endi bizda introduction qismi shuni yozdimki, что mana sizda agar application letter kelsa, shu ariza xatini yozish kerak bo'lsa, ariza xatini demak bizda hozir sales bilan advertising position degan-ku, boshqa masala bo'yicha ham bo'lishi mumkin. Menejerlikka ishga taklif qilamiz deyish mumkin. Yoki boshqa ishlarni ham yozgan bo'lishi mumkin-da. Shuning uchun hamma ishlarga mos keladigan qilib mana bu introduction qismini yozdim. Chunki hammasi mana shuni yodlab olsangiz agar hammasiga to'g'ri kelib ketadi. Mana misol uchun qaraymiz. I would like to apply for the position as advertised in the Good Times of 22nd of May. Ya'ni 22 mayda Good Timesda reklama qilingan ish o'rniga ariza topshirishni xohlayman. Demak, qarang, reklama qilingan ish o'rni Good Timesda reklama qilingan deb aytdi. Newspaper deb aytyapti. Sizda yozilmaganda, qanaqangi gazeta nomini yozmagan, yozishingiz mumkin. Любой mana xuddi shunday Good Times deb yozishingiz mumkin. Sizda sana yozilmagan, o'shanga moslashib sana ham yozishingiz mumkin. Qanaqa ish o'rniga deganda, reklama qilingan ish o'rniga qanaqa deb aytilmagan chetda. Chiqmoqchi bo'lsangiz chiqavering. Demak, qarang, reklama qilingan ish o'rniga deb aytyapti. Sizga aytmayapti, mana bu kirish qismida sotish va reklama qilish ish o'rniga deb aytmayapti-da. Siz bemalol yozishingiz mumkin shuni. Chunki xohlaganiga to'g'ri keladi. Reklama qilingan ish o'rni degani o'sha reklama qilingan qanaqa ish o'rni bo'lsa ham shu to'g'ri keladi. Demak, keyingisini davom etaman. I am enclosing a resume for your review. Seni ko'rib chiqishing uchun deb aytyapti. Rezyumemni kirgizyapman deb aytyapti, qoldiryapman. Demak, qadab qo'yapman degan ma'noda. Demak, rezyume hammasida bo'ladi. Rezyumemni kirgizib qo'yapman, qadab qo'yapman degan ko'rib chiqishing uchun hammasida yoziladi. Bu 100% yodlab olsangiz bo'ladi. I think the job specification is described. Demak, men o'ylaymanki, job specification ish xususiyatlari tasvirlangan ish xususiyatlari is a very close match to my own experience. Meni shaxsiy tajribamga juda ham yaqin kelar ekan. Demak, aytmoqchiki, men o'ylaymanki, siz mana yerda reklama qilganingizdek, meni xususiyatlarim mana shu ish o'rniga rosa mos kelar ekanda degan ma'noda kelyapti. Keyin
demak hammasiga to'g'ri keladi, hammasiga to'g'ri keladi. Demak mana shuni polniy yodlab olsangiz, sizga agar application letter tushib qolsa, xuddi shuni mana kirish qismini yozib bersangiz, sizga bu xuddi bir sovg'a yutib olgandek. Nechta bo'ladi? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 ta so'z sizga xuddi sovg'ada yutib olganday bo'lasiz. 45 ta. 150 tadan kam bo'lishi kerak emas. Lekin 150 ta ham bo'lib qolishi kerak emas, chunki 150 ta ham juda ham kam bo'lib qoladi. 170 tadan ko'paytirishga harakat qilamiz. Demak, mana bu introductionimizni prosta yodlab olishimiz kerak, prosta. Demak, endi asosiy body paragrafga kiramiz. Body paragraf 1da siz o'zingizni malakangiz haqida, ish tajribangiz haqida yozishingizga to'g'ri keladi. Misol uchun, avvalambor o'zingiz aytadi. Demak, o'zingizni tanishtirishingiz kerak. Demak, tanishtirasiz. My full name is Nigora Hakimova. Misol uchunda, ism keyin familiya. Meni to'liq ismim Nigora Hakimova. As you will see from my CV, resume'mda ko'rganingdek, much of the work I do in my present position. Ya'ni resumen tashagan, tarjima holini tashagan va o'sha yerda sen in my present position, hozirgi ish o'rnimda juda ham ko'p ishlarni men qilishimni ko'rib chiqding deb o'ylayman deb aytyapti. I have 10 years experience of selling and advertising. Ya'ni meni sellingda, sotishda va reklama qilishda 10 yillar experience'im bor, tajribam bor deb aytyapti. Demak, asosiy nuqtaga keldik. Demak, mana shu yergacha 100% to'g'ri keladi. Yodlab olsangiz bo'ladi. My full name is deb ism familiyani yozasiz. Demak, tarjima holida ko'rganingdek, men hozirgi ish o'rnimda juda ham ko'p ishlarni qilaman. Qarang, hammasida bir xil bo'ladi. Demak, siz yozayotganingizda qanaqa ish o'rnida deb yozilgani, yozilmagan, hozirgi ish o'rnida deb aynan hozirgi kim bo'lib ishlayotgani ham shart emas bu yerda. Muhimi, mana shu ishda shunaqa ish qilyapman, xohlagan xat turingiz mana shu application letterni xohlaganiga to'g'ri keladi. Demak, mana shu yerda faqatgina o'zgartirishingiz kerak bo'ladi. I have 10 years experience of selling and advertising. Meni deb aytyapti, sotish va reklama qilishda 10 yil malakam bor deb aytyapti. Demak, xuddi mana shu joyni xohlasangiz o'zgartirishingiz mumkin. Demak, o'zgartirishingiz mumkin. Shuni managing, agar hotel managementiga sizda taklif qilayotgan bo'lsa, experience of managing hotels deb yozishingiz bo'ladi. Tushunarli? Misol uchunda endi babysitting deb yozishingiz mumkin, bola qarashga misol uchun. Cleaningga chaqirishayotgan bo'lishi mumkin, cleaningga bo'lishi mumkin. Любой narsani mana yoqqa yozishingiz mumkin. Demak, tushunarli? Demak, mana shuni polniy yozib, prosta mana shu yerni o'zgartirib qo'ysangiz bo'ladi. Demak, hammasiga tushib ketadi demoqchiman. Demak, davom etamiz. Keyingisi, I am a very friendly person who can quickly establish rapport with people of all ages. Ya'ni, siz o'zingizda aytyapsiz-da, I am a very friendly person. Men juda ham do'stona, samimiy insonman. Who can quickly establish rapport with people of all ages. Hamma yoshdagi insonlar bilan establish rapport with all people. Hamma yoshdagi insonlar bilan chiqib ketaman. Juda ham tez chiqib ketish nimam bor, qobiliyatim bor deb aytyapsiz. Demak, bu ham to'g'ri keladi. Bu yerda selling, advertising deb aytmayapti, yo boshqa narsa demayapti. Siz haqiqatan ham shunday kusiz, hamma ishda, hamma yoshdagi odamlar bilan chiqib keta olaman deb yozilganning sababi sizda misol uchun enagalikka chaqirayotgan bo'lishi mumkin-da. O'shanga ham mos keladi-da. Hamma yoshdagi odamlar bilan chiqib keta olaman degan, bolalarga ham qara olaman, qarilarga ham, qariyalar uyiga chaqirayotgan bo'lishi mumkin. 100% to'g'ri keladi. Shuni ko'chirib bersangiz bo'ladi. I can also thrive on working under pressure. Ya'ni men deb aytyapti, under pressure, working under pressure. Bosim ostida ham ishlay olaman. Chida olaman bosim ostida ishlashga deb aytyapti. I consider myself to be reliable. Men o'zimni ishonsa bo'ladigan, hard working, qattiq ishlovchi va enthusiastic, ya'ni men qiziqqon deb o'zimni deb hisoblayman deb aytyapti. Men his qildimki, I feel that degan men his qildimki, my experience
Men tajribam in sales, mana shu sotuvdagi tajribam in salesda mana shuni o'zgartirishingiz mumkin. Qaysi masalan siz aytyapsiz, masalan sales demasdan boshqasi kelib qolsa-da, misol uchun boya aytgan managing hotels bo'lishi mumkin, babysitting bo'lishi mumkin. O'sha o'zgartiradigan joylarni men faqat belgilab beryapman. Demak, experience in sales, in babysitting deb aytishingiz mumkin. In management deb aytishingiz mumkin. Makes me well suited for this position. Ya'ni men his qildimki, meni tajribam, sotuvdagi tajribam meni mos qilib well suited for this shu ish o'rniga mos qilib ko'rsatyapti, mosligini his qilyapman deb aytyapti. Demak, men shu ishga mosman demoqchi. My reason meni sababim for leaving my present employment. Hozirgi ish o'rnimdan ketishimning sababi is. Bitta is shuki degan ma'noda kelibdi. Shuki simply oddiygina that I see no chance of advancement. Ya'ni men oldinga yuksalishda imkonni ko'rmayapman. If my application has convinced you of my ability, agar meni arizam meni qobiliyatim haqida seni ishontira olgan bo'lsa, has convinced you degan seni ishontira olgan bo'lsa, ya'ni men senga mana shuncha narsa aytyapman, qobiliyatim haqida aytyapman, tajribam haqida aytyapman, seni ishontira olgan bo'lsam, ya'ni men aytmayapman, bitta xatni ichida yozgan mana shu xatnim seni ishontira olgan bo'lsa deb aytyapti-da. I should welcome the opportunity to talk with you. Ya'ni sen bilan gaplashish imkoniyatini deb aytyapti, kutib qolaman. So that you may judge my personal qualifications further. Ya'ni men deb aytyapti, imkoniyat kutib qolaman sen bilan ko'rishib, meni shaxsiy nimamlarni, experience-larimni keyinroq ham sudit qilishingni, ya'ni so'roq qilishingni kutib qolaman. Ya'ni o'zing face to face men bilan savol javob qilib olishingni kutib qolaman. Ya'ni shu imkoniyatni kutib qolaman deb aytyapti. Ya'ni keyingisi I would like to emphasize men shuni urg'u berib aytamanki, xohlaymanki that I remain very keen to work with you. Sen bilan ishlashni juda ham intiqlik bilan kutib qolaman. And that I will be gaining further useful experience during this time. Shu vaqt ichida men sen bilan deb aytyapman. Mana shu vaqt ichida men sen bilan foydali tajribani boshimdan kechirayotganimni xohlayman degan ma'noda kelyapti. Demak, qarang. Любой naqaga job applicationga to'g'ri keladi. Ya'ni любой arizaga to'g'ri keladi. O'zgartiradigan joyingiz mana bu joyi, mana bu joyi. Mana bu hatto gazetaning nomi ham o'zgartirmasangiz bo'lar. Agar sizga mana yerda gazetaning nomini newspaper emas, magazinda yo newspaper nomini yozgan bo'lsa, shu nomini o'zgartirib qo'yishingiz mumkin. Xohlasangiz, agar imtihon topshirayotgan paytingizda mana bu sana to'g'ri kelmasa, o'sha sanani o'sha kunga to'g'rilab qo'yishingiz mumkin. Lekin hech nimani o'zgartirmasdan yaxshigina mana shu orqali ball olsangiz bo'ladi. Mana sizga ba'zi paragraf 1 va qarang, tayyor application letterda prosta yodlab olsangiz bo'ldi. Demak, qarang, chiqish qismi I look forward to meeting you to discuss the possibility of employment. Ya'ni men intiqlik bilan kutib qolaman siz bilan uchrashishni va muhokama qilishni, ish o'rnini ehtimolliligini, ya'ni ishga olasanmi, yo'qmi, shuni discuss qilish uchun sen bilan uchrashishni kutib qolaman intiqlik bilan deb chiqish qism qilyapmiz. Ya'ni biz bu formal letter bo'lgani uchun yours sincerely, ya'ni hurmat va ehtirom ila Nigora Hakimova, ya'ni ism va familiya, monetdagi ism familiya, mana bu ism familiyaga mos kelishi shart. Demak, mana shu sizga tayyor shablon, tayyor bilmayman, bitta mencha 200 nechtadir so'z bor. Agar yodlab olsangiz, agar sizga mana shunaqangi application letter tushib qolsa, zo'r ball beradi. Faqat siz shuni bilib qo'yingki, mana bu yerda o'zgartirishingiz kerak bo'lgan joylar bor. O'sha joyni o'zgartira olsangiz bo'ldi. Boshqa hech nimasiga teginmasdan yaxshigina ball olib chiqsangiz bo'ladi. Xatni maslahat beraman ko'chirib olishga va to'liq yodlashga maslahat beraman. Chunki application letter juda ham kam tushadi, lekin tushib qoladi. Bitta o'quvchim kirganda application letter tushgan, shuni to'liq yozib juda ham katta ball olib chiqqan.
maslahat beraman ko'chirib yaxshilab yodlashni. Shuni shablon sizga tayyor, faqat shu qoraytirgan joylarni ko'chirib chiqasiz bo'ldi.